Maqsadjonni chindan baxtlardan tilovchi bo'lib turgan jamiki kuyov jo'ralik nomiga munosib bo'lib turgan yigitlar nomidan bo'ladigan ezgu tilakda Jumalali aziz mehmonimizni qarsanglar bilan taklif etaman. O'z ijodida davom etayotgan shogird desak mubolag'a bo'lmaydi. Jumalali marhamat cho'laymiz. Mening ismim aytgan sovchilar Mendan uzun, sevgimdan uzun Ostonadan qaytgan sovchilar Mayin shamollar Yorim sochim silar, hayitinglar Unga salomimni aytinglar Ostonadan qaytgan sovchilar Mening ismimni aytgan sovchilar Mendan uzr, sevgimdan uzr Ostonadan qaytgan sovchilar